Assalomu alaykum. Endi savolim bay xonim. Endi 10 yillik tajriba yetmasa 265 ta aytsam, no chaqib turadi-da. Bizani sohada 1 yilda 20 ta yo 30 ta loyiha qilasan. 2011 dan karyeram boshlangan lekin. Aynan bo'ladi o'zi. O'zi asl 2007 da bu sohaga kirganman-da. Assalomu alaykum. Mening ismim Azamat Bayxanov. 1992 yil Toshkent shahrida tavallud topganman. 2010 yil Toshkent arxitektura qurilish institutining arxitektura yo'nalishiga qabul qilinganman va 2015 yil muvaffaqiyatli tamomlaganman. 2011 yil o'z shaxsiy karyerama boshlagach, shu kungacha 265 dan ortiq loyihalarni amalga oshirib keldim. Bu kanalimizdan maqsad o'z shaxsiy tajribam bilan ulashib borish.